Assalomualaikum kanal obunachilarimiz, sizlar bilan Dala Sodiyev. Bugungi videomizda bizlar Ronaldo Sobitani yutdik albatta. Keyin Ronaldoga keladi, uni qulplab qo'ydim va pulim yo'qdi va Sobitadan yutib 5000 pulim bo'ldi va olgan Sobita o'ynaganlarimni videoga oldim. O'z-o'zidan uchib qoldi. Keyin u video yo'q bo'ldi, keyin boshqatdan yoqib uni kuchaytirishga qaror qildim va musor bo'lib pulni olib qoldi o'zi. Bu kuchaytirish anchadan davom ettirayotganda 1950 pul ortib qoldi. Ronaldoni 2275 pulga oldi. Lekin omad kelmadi mayli. Bitta agent bor, uni Condeni full qilgandan keyin ochaman u agentni, olmasam qiyin bo'ladi kuchaytirish keyin futbolchilarni. Shuning uchun turib turadi hozircha, ko'rgan bo'lsanglar Sobitadan yutdim. Shunaqa gaplar bo'ladi. Isbot bo'lsin deb rasmga ham olib qo'ydim yutganlarimni. Shuning uchun uni ochmay turaman hozir. Mana isbot bo'lishi uchun olib qo'yganman. Mana qarab shunaqa do'stlar. Texnik nosozlik bilan videomizni o'chib qo'ygancha Ronaldoni ololmadi, lekin ancha boshqatdan simmat qilib shunaqa kuchaytirishli qildim. Hop, hammaga xayr, sizlar bilan men Dala Sodiyev bo'ldim. Sog' omon bo'linglar.